بسم الله. السلام عليكم. Yaxshimisiz, o'qiyotgan o'quvchilar, charchamayapsizmi? Salom. Biz ishlarni boshladik. Bir hafta video qo'yilmadi. Yana biz qaytdik, dedim. Endi bundan yo'q, xudo xohlasa videoda to'xtamaydi degan umiddamiz. Biz videolarni boshlaymiz. Videolarni boshlaymiz. Captiva'dan boshlamoqchimiz. Oldinda turgan Captiva 3 bor, 4 bor, yana 2 Equinox ham bor ekan, o'shani ham hozir olib ko'rsatmoqchiman. Shuning uchun. Xo'p, bismillah. Xo'p, bizda Captiva'mizni 2013 yil 76 ming yurgan, eshigi bilan kirilgani 15 bor ekan. Kala mashinasi bular yaxshi qarab qo'yishadi, tirichilikdi yo'kali. Mashinaga mehrlanib yer olib chiqadi. 2013 ham top qaraganda o'xshamaydi holatlari. Lekin yaxshi. Vroje bu orqada kojalari ham ular sinmagan. Bagajlari ham joyida, hammasi chotki. Bu narsa singan ekan, takoy dvijena qo'yishgan ekan. Aldam dedim. Bundoqsi, bundoqsi joyiga tushadi. Bo'ldi, joyiga tushdi. Rangi bu rangi ani baqlajon rangdan ekan. Boshqacha rang bu. Narxi nech bo'ladi, aka? Nech bo'ladi oki? 16 ming so'rashyapti. Bitta nomer beraman, hozir ikkita mashina olamanda, yana bitta nomer beraman okalar. 16 ming so'rashyapti. Bu nechinchi yil? 18mi? 18. 18 2 4 5 ming yurgan kraskasi. Top tozi 29.5. Top tozi ekan 29.5 ming so'rayapsizlar. Xo'p, 29.5 ming so'rashyapti. Kraskasi top toza, rangi qora. 5 ming kilometr yurgan mashina masxara. Masla deyiladi, endi 5000 probeg emas, bilasizlar o'zingizni ham mashina holatlari. Mana mana shu holatda, masla holatda haqiqatan ham cho'tki, lekin narxi qimmatroq mashina bozorida. Bir hafta bozor chiqmaganim yo'qmi? 2 hafta chiqmadimmi? Narxi juda ham qimmat ko'tarilib qolgan. 29 ming so'rashyapti. Captiva 4. Captiva 4. Sal qimmatroq narxi. Xo'p. Equinox'lari bor ekan bu yerda. Equinox bilasizlar. Xo'p. Equinox'imiz 2020 yil ekan, probegi qanaqa? 20 km. 20 km. Salondan bozorga bo'lgan ekan, xullas. 20 km Equinox. Narxi nech bor? 37 ham. 37.5. 37.5 ming so'rashyapti, endi kraskasi yo'q. Albatta mashina yeb yangi. Xo'p, eshigi ochiq ekan. Saraqonlari ham shilinmagan. Rullarning ham hali zavodskoy, richaklari zavodskoy, hamma narsa zavodskoy turibdi. Barlari ham yechilmagan. Panoramatom bilasizlar, Equinox. Equinox yaxshi mashina ekan. Juda zo'r. 20 km ko'rinmoqdimi? 20 km. Mashinaning holati yaxshi, cho'tki. Yerlinga. Turbo sayt. Yo'tini ham bo'ladi. Так. Cho'tki turibdi mashina, guzer o'zini zavodskoy. Balonlarda. Mana holat. RS. Komplektatsiyada. Tez yuradi. Juda tez yuradi. Mashina вообще cho'tki. Xo'p. Oka, nomerlar nechi? 97-li, 400 97 125. Ha, 125 97 125 53 53. 253. Telefon qilinglar. Bo'ladi Equinox, Captiva, Captivalari bor. Bu yerda Malibu'lari ham bor. Malibu'larni sal turib 7 Malibu'lar. Ha, sal turib syomka qilamiz. Sababi hozir birinchi videomizda Captivali Equinox deb bo'yapti. Okay. Kelaman, pastor bozordan bersam. Xo'p.
Lekin o'ks kattivlar bo'yapti. Hozir ham bitta ham kattiva 2 bor ekan. Eli menga shunaqa sizlar nima deb o'ylaysizlar? Cho'tta kattivlar, men kattiv emas, umuman olganda mashina bozorida mashina narxi ko'tarilib qo'yadi. Sababini bilmadim cho'tta. Sababini bilsam qani etsam. Ayoda Ayol Kia K5 bor ekan, GT Line. Hop. Kattiv ochilib yo'q, cho'tta tushunmayapti. Ayod Next 3 Mazda'sini 12 ming so'rab turishdi, ishonasizmi? Yengi, to'g'ri haydalmagan. Ну, 12 ming qimmat. Bu mening fikrim. O'zingiz yaxshimisiz, ish qilib, charchamayapsizlarmi? Tuzumisizlar? Allohga omonat, hammalarni, ishlar rivojini bersin. Xudo xolisi, videolar chiqishi boshlanadi. Kapsiya 1 bor ekan. So'rab ko'ramiz arzonroq kapsula deganligi. Xo'p, akalar. 2015-yil kapsula 3 hozir akalar ko'rishyapti. Mashina yili 2015-yil kapsula 3 qora rangda. 91lik 114 57 57 da mana tegdigi nomer. Xo'p. Buni qiziq tarafi mashina 41375 km yurgan. Probegi halol, kraskasi top-toza. Mashina juda ham nadyojniy qo'lda, juda ham akkuratni haydalgan. Qirilgan tsarapina joyi yo'q. Mashinani 21000 so'rayaptilar. Mana bu yerda hamma narsasi ishlaydi. Mashina vobshe juda ham zakonniy holatda. To'ri tirichlikda, lekin mashina sifat garantiya zo'r. 21 ming so'rashyapti. 21 ming so'rashyapti. Telefon nomerlarini ko'rsatsam, xo'p. Bu okamlarda mana bu yerda oqi bor. Rostdan ham Captiva 3 nima deydi? Holatlari juda ham yaxshi bo'lganligi shuni sizlarga ko'rsatdim. Ha. Mashina juda ham zo'r bo'lgan, aytib qo'yay. Haqiqatan ham 21 ming so'rashyapti. Mashina vobshe zakonniy cho'tki. Xo'p, bu mashinani oldi endi suv deb o'tganligi buni ko'p ko'rsatib turmaymiz. Endi baraka bo'lib qolishi mumkin. Уже реальный клиентлар o'tiribdi. Xo'p, nomini ko'rsatsam bo'ladi sizlarga. 2015-yil ekan, 36 ming yurgan. 36 ming yurgan. Nomerlari 91lik 114 57 57. Probeg 36 ming yurgan. Bu ham Captiva 3 holatlari yaxshi, lekin uni qoraniki vobshe sochni turdi hamma narsasi. Og'zim yoqdi. Buni narxi ham hozir so'rab olamiz. Lekin bu ham yomon emas. Navida nastarani qaraganda cho'tki. Mana qora. Realni odamlar ko'rishyapti. Mana mana bu oqi. Bu ham cho'tki. Xo'p. 21 ming so'rayaptilar. Buni ham 21 ming so'rayaptilar. Mana shu YouTube'dan oldim nomeringizni desanglar, pakka shu hali baraka bo'lmadi bu qora, lekin menga o'zimga ko'proq qora yoqdi. Agar YouTube'dan mana shunaqa kanaldan ko'rib qolmasiz desanglar, agar qiziq bo'lgan bo'lsa sizlarga telefon qilsangiz, sizga shu haqqa beradi. Lekin mashina haqiqatan ham udasi berib turibdi. Daje mana bunaqa joylariga bir xillarni ko'p ko'rgan bo'lsanglar, toshlar tegib qirilib qoladi, bilasizlarmi? Captiva'da mana shunaqa kasali bor, mana shu plastmassalari, mana hamlari qiyshayib ketadi. Daje tekis tiniq turibdi. Mashina harakat juda yaxshi holatda saqlangan. Telefon qilsanglar bo'ladi. Juda ham yaxshi holatda. Oqi ham qorasi, nu lekin menga bari qora yoqdi. Hozirgi paytda Toshkent ko'chalarida qora rangli mashinalar vobshe moddada bo'lib ketgan, shuni hisobga. Endi bu oq ham yaxshi, bari qora derski bari. Agar kimga qiziq bo'lsa telefon qilinglar, nomerlari 91likmidi? Nechi edi? 114 252 edi. 7. Ha, 257 uzr. 91lik 114 257 telefon qilsanglar bo'ladi. Ikkinchi yana bitta qiziqroq taraf, agar sizlarda sotiladigan mana shunaqa holatdagi kapsiyonlar bo'lsa, telefon qilsanglar, barakasini qilib olib qolishadi bular. Shu tarafi ham bor. Bemalol telefon qilinglar, rahmat e'tibori uchun biz davom etamiz. Xo'p, bizda mana ham keyingi 2018-yilda ishlab chiqarilgan kapsiyo to'r bor ekan, kitora bo'lmi? Rangi oq. Mana ham 18, bu ham kitora ekan. 4000 probeg urgan ekan.
To'g'ri, men probegga yurgan ekan. Men ham probegga kam ekan. Kraskasi toza bo'libdi. Faqat o'xshaydi tozaligiga. Boshqa holati yaxshi ekan. Bo'lamiz. Salonlarda lega hidlari turibdi bu yo'q shu maslah. Qorasira ham qirilib ketadi, plastmassalar, plastiklari u qirilmagan, yaxshi bo'lib ketadi. Ham cho'tki turibdi. Okey, da qanaqa edi buni? 28000 so'rayotdilar. Kelishamiz. Ani variant variantlar berasizmi? Naqdi, Cheriz bank. Cheriz bank ham berishar ekan, naqd. I kelishamiz deyotdilar. Mashina holati yaxshi ekan. Agar kimga qiziq bo'lsa, telefon qilsanglar bo'ladi. Telefon nomi? 98. 98-lik. 560. 560. 17-18. 17-18. Xo'p, qorani narx qanaqa? Qora ham shunaqa. 20 28 ming so'rayapsi. Uni ham kraskasi tozami? Toza. Xo'p, telefon nomer, bitta mashina nomer, o'rtoqlar. Okeylar, o'rtoqlar desam yoqmaydi sizlarga aytmoqchi. Aka xollarim deydimi? Aka xollarim. Xullas, kaptivator qora rang. 18 4 ming yurgan 28 ming. Lekin qimmat so'rashyapti-da, to'g'risida. Ham nomerga telefon qilsanglar bo'ladi, desdi-chu. Mashinaning kraskasi toza ekan, lekin. Kimga qizi? Telefon qilinglar. Aka xonni qizi bo'lsa albatta. Mashinaning holati yangi svijiy. Gap bo'lishi mumkin emas. E'tibor uchun rahmat. Biz davom etamiz. Captiva 1 2009-yil dizmi yurgan, gazi ham bor ekan, 4 ish pakelini. Kraskasi top toza. Okey, nech ming so'rayapsizlar buni? 12 ming so'rashyapti, kelishamiz. 12 ming so'rashyapti. Kelishamiz. Hozir telefon nomerlarini olib beraman. Mashina ichidagi salondagi holatlarni bitta ko'rsatib, tak ko'chasidan ozgina yirtildi, bar 10 yillik mashina. Xo'p, mashina ichidagi holatlari shunaqa holatda yomon emas. Eng oxirgi pozitsiyada bu. Shuni ham eslatib o'tishim kerak, mana bu yerda abagres sideniya, klimat kontrol hammasi bor. Xo'p, 215 ming yurgan. Xo'p, avtomat korobka qo'yilishlari bor. Kraskasi toza, eng qizig'i. 3 litr avion, orqada gaz balonlari ham bor. Xo'p, gaz baloni bundoq qaraganda 2-65 talik ekan. 2-65 talik. Bunlarga normal yuradi, 4 ish pakalanasi qo'yilgan. Agar kimga qiziq bo'lsa, narxi 12 ming so'rashyapti. Kelishtirib berishadi, xudo xohlasa. Okey, telefon nomeringiz nechi? 97-lik. 499-9998-i? Xo'p, mashina nomer, kelishtirib berishadi agar kimga qiziq bo'lsa. Okey, rahmat, bozoringiz bersin. 12 ming so'rashyapti. Uni kimga so'rashyapti ekan? Agar kimga qiziq bo'lsa, telefon qilinglar. Xo'p, bizda mana shu ma'lumcha Captiva'larni videosini to'xtatamiz. I boshqa mashinalarga o'tib ketamiz. Nima deymiz? Shuncha Captiva bor mashina bozorida, mashina Captivalar juda ko'p. Lekin mashinani narxlari qimmat. Juda qimmat. Yo'ti nima deydi? 1-2 safar mashina bozor chiqmaganiga demangiz. Shundan tuyulyaptiman. Hozirgi misol ko'rsatgan Captiva ham 2009-yil bo'lsa ham 2009-yil bo'lsa ham hozir ko'rsatgan Captiva ham 12 ming so'rashi. 10 minglik Captiva deb o'ylaysiz. 10 ming. 10 ming 9 ming. Captiva. Bo'lsa. Hayot 213 ham bor ekan. Hozir boshqa mashinalar syomka qilish boshlaymiz. Shuning uchun aytaman, kanaldan uzoqlashmanglar. Kanalda yangi bo'lsanglar obuna bo'lishni unutmanglar. Kommentariyada o'zingizning fikrlaringizni qoldiringlar. Nima deydi yana?
chet elda yurib bizani kuzatayotgan akalarga mingdan ming rahmat. Ishlar rivojini Alloh barakasini bersin. Eson omon yuringlar, hammanglar. Hammalarga rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike, salomat bo'linglar. Biz keyingi mashinalar videolarini ko'rsatishga xudo xohlasa harakat qilamiz.